Yarim Shoshma, uka, kechasi. shoshma, Hamma yoqqa shoshma. vaqti yigit zakazi yonganini oldi. Qop qora negr akamizni qo'yib yuboray dedim, sizlarga bir mazza qilinglar. Lekin mana shu qop qora negr akamizga o'xshab man ham qop qora yigitman-ku. Xayr qildim, lekin zakaz urib barakasini bersin dedim. Сразу mana vaqtim xususidan Yandexga 5 ham qo'yib yubordim, nima bo'lsa bo'ldi deb. E, sani shu jaranglagan dovushingga 3:38 bilan zakaz 17 minut, почти 18 minutga 1520 necha rubl bilan, короче, ko'rmay qoldim. Bu zakazlar hammasi ekonom tarif. Yana shunday jiringladi. E, faqat 3 ekanda bizga. O'zi maktabga ham 3 ga o'qiganman. 19 minutga olib keldik yigitga. 1993 shitir sanadi Yandex. Qarang o'tirmadi. Ikkinchisini 17 minutga olib keldim, uni olganini ko'rsatmadim. Короче, 17 minutga 1228. Bunga endi bunga ham bitta 5 qo'yib yubordim, nima bo'lsa bo'ldi deb. Yana bitta zakaz keldi. Shu o'zi 3 ga o'qiganligim bilindi. Faqat 3 3. Zakazni olib keldim. 10 minutga bismillah deb zakazni oldik. Yigit 1397 rubl. Sog' bo'linglar, rahmat.